Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek men Razzik. Do'stlar, bugun hafta yakshanba kuni Sergeli mashina bozordamiz. 4-fevral sanasi bilan. Jeltra qatorida ko'rishingizlar mumkin, hamma yoqda jeltra. Bugungi video obzorimiz Bekzod akadan bo'ladi, do'stlar. To'satdan ham bostirib kelardik. Qana. Xudo xolisa bir chiroyli video bo'ladi degan umiddamiz. Videom o'tkazmasdan ko'raverasizlar, mana o'zi savdo ham bo'lyapti ekan. Mana manda. Qanday qo'ysa savdo. Tartavalizmi? Nima bo'lyapti? Xullas. Xullas. Ya. Hayalla. Bostirib kelaverdik. Ertaga chiqib ketmaymanmi o'shlar? Chiqasizda. Bo'ladi, kesib olamiz. Kesamiz. Bittimi? Xudo xolasa ich bitdi. 2022 yil ishlab chiqarilgan mashinani olasizlar. Xo'p, xudo xolasa bu hadiyalar qo'shganman. Men umidagi ham qo'yganman. Xo'p. Umidagi ham yo'llanma qo'yganman. Telefon, televizor narsalar qo'yganman. Aksiyaga qo'shib qo'yamiz sizlarni inshaalloh. 14950 ga baraka bo'ldi. Xo'p, aksiyada bo'lsa yutib olsam kimga tegadi? Endi uyda kim qo'ycha? Manda. Bo'ldi, sizga tayyor. Bo'ldi ana. Xola, baraka bo'ldi men shunda. Baraka bo'ldi, xudo xolasa 14950 2022 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza, navodotlari bor. Mashina olishdi, rahmat. Yaxshiligiga mininglar. Yaxshiligiga xizmat qilsin. İ mashinalar ketidan undan ham katta mashinalar nasib qilsin. Otkaringiz kech. Xojon ekanlar, xudo xolasa yana hammaga bosh nasib qilsin. Tog'a ishtirokchiga aylandi, ha? Duo qiling endi. Qani, barvardi bor, hammamizning ishlarimizni o'nglasin. Nima niyatingiz bo'lsa, niyatlaringizga yeting. Bergan pulimiz barakali bo'lsin. Amin. Shu mashina, shu jiyanim yashirig'iga haydab yuramiz. Alloh akbar. Yaxshi kunga. Ha, endi sizlar mashinani dam o'tirasizlarmi yoki obet qilib kelasizlarmi? Dokument oldingmi, Shohruxxon? Bizlar dokumentlarni Natasdan hammasini tayyor qilamiz. Natasdan tayyor bo'lgandan keyin 97lik. Tushirib qo'yasan-da u. Ha, 97lik 753. Do'stlar, 23 22. Muhammad Bekzod ismim. Pulotini hozir signalizatsiyadan to'g'rilab chiroyli qilib beramiz. 14950 ga baraka bo'ldi. 22 aka. Ha, mana tushdi. Nomerni saqlab qo'yaman, xudo xolasa aksiyada bo'lgandan keyin telefon qilamiz sizga. Ismingiz nima edi? Meniki Bekzod, adash ekan bizga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, boya so'ylan ustiga kelib qoldilar. Ko'rish olmay qoldik. Yaxshimisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Sog'lig'ingizlar, ahvolingizlar yaxshimi? Xo'p, safarda yurgan birodarlarimiz, yaqinlarimiz, sizlar yaxshimisizlar? Tinchmisizlar, ishlamilar, charchamay? Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa, bugungi chislo 4-fevral. Xudo xolasa, bugun sizlarga zo'r videolar olamiz. 10 Cobalt, 10 Gentra'ni avzol qilib ko'rsatamiz inshaalloh. Faqat sizlardan bitta xizmat, shu like, kommentariya, podpiska, xullas o'shanaqa narsalarni iltimos qilib qolamiz. Xo'p. Voy, o'zi bilib kelganday vaqtida kelibman-da, voy, savdoning ustiga kelib. Joyiga kelibsiz haqiqatdan. Ulamlar tag'im ham ozgina kech qoldingiz, bir 2 minut, 3 minut kech qoldingiz. Rasa hazil xizol qildik. Olgan odamlar vodiydan ekan, vodiydan kelishgan ekan. Yaxshi odamlar ekan, dehqon odamlar ekan. 15,5 ming mana mana shu mashinani sotdik. 15,5 ming degan edik. Bunga Amerikanki, Optra, CC2, monitor, pulut, ideal holatda, balonlari ham yaxshi, zapaskalari tushmagan ideal holatda edi. Xullas, savdolashib, bilasizlar, dangal savdogarman. 14950 ga baraka bo'ldi. Mashina, lekin haqiqatdan yaxshi mashina edi. O'zligi ham ko'rishdi, ustaligini olib kelishdi. O'zimizni har doimgidek ish qurollarimiz bilanmiz tekshirib ko'rsatib, idealni hammasi cho'tki bo'ldi. Nech pul topsa ham Alloh topganingizga baraka bersin. Sizlarni duoyinglar bilan mana savob chop turibsizlar. Yurimiz hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Endi arzonroq variantlar ham bormi? Arzonchilik olib qo'yganman. Tem bo'lsa sizlardan qarang.
bir ikkita video olavdik, yana o'shanga o'xshagan videolarimiz bor. Lasetti bor, xolasiz. Kalta qolib ketgan faqat. 2013 yilda ishlab chiqarilgan, diska taqilgan. 122 ming yurgan. Mashina probeg ekan. Kraskasi 100% toza. 10 mingga bera olaman. Xudo xolasa shuni. 10 mingga bera olamiz. Yana bitta ko'chada bor, xuddi shuni delfin rangi, faqat u 1.6 delfin rang. Uni yangi proyekt olish boshladik. Egalari aytishdiki, mashinam juda ham xollangan deyishdi. Instagramga xudo xolasa rolikni to'liq qilib qo'yamiz, uni ham ko'rasizlar. Uni 9.5 mingga beramiz. Uni polirovka qilamiz, chiska qilamiz, polni eski va yangi holatini dopost deydigan yangi video olamiz. Uni ham bir ko'rasizlar, agar kerak bo'lsa, uni ham mashinadan kelib ko'rsangiz bo'ladi. Uni 9.5 mingga beramiz. U ham zo'r. Dalillarni aytmayapsiz deb kommentariya yozishadi. 150 mingmi, 160 ming yurgan. Unda o'ylab qarasangiz, 10 yildan oshdi-da bu mashinaga. Lekin probegi zo'r. Hozirgi Lacetti ichilar bor, bozorga kelib ko'rsanglar ham bo'ladi. 300 ming, 250 ming, 350 ming shunaqa yurgan mashinalar. Lekin yana probeglar ham. Uni 9.5 ming qilib beramiz Delfinang. Endi unga ozgina xarajat qolamiz. 300-400 dollar ketib qolsa kerak, o'shaning uchun 9.5 ming. Yo'q, shuni olaman deysa, xarajat qilmasdan olaman deysa, 9200 ga bitadigan mashina. Lekin u biz bu videoni boshladik. Bizaga chiqishyapti-da, Muhammad Bekzod, yaxshimisiz, tuzimisiz? Meni usta tanishlarim yo'q, mashinani kelib ko'ring, mashinani tanlab berib sotib bersangiz ham mayli. Yoki shunda olib qoling deganlar bo'lyapti. U odam o'zimizdan began odam emas edi. Tayinlab, chiroyli qilib sotib beringlar, yo'q-yo'q deyishdi. O'shaning uchun uni olib dopostga qilib qo'yamiz inshaalloh. Xo'p, keyingi mashinamiz 22 yil ishlab chiqarilgan mexanikamiz. Buni narxini 12.5 ming deydi. Video qilgan edi, 47 ming yurgan. Mana mashinada petnosi bor edi. Mashinada petnosi bor edi. Faqat mana shu uchida kapot. Mana mashinada. Mana mamunda. Mamunda. Mashinadan sal nimagadir tegganmi, lekin suyaklari butun hech qanaqa ichiga o'tib, misol uchun mol pol urib, mol o'lib ketib unaqalar bo'lmagan. O'zingiz kelsa mana shu bor joyini tekshirib berasiz. Ha, ko'rsatdi mana. Bilasizlar, har doimgidek apparatda yuramiz. Mana ko'rasizmi? Mana. Endi bu yog'ini ko'rasiz, mana toza bo'tladi. O'sha 200 dan olsa, kraska hisoblanadi. Krilosida bor. Krilo zavodga qo'yilgan. O'zinikini puli bor odam mashinasi bo'lgan. Maqasan to'g'rilab menga qo'yib yubora qol deyilgan. Eshigini mana mashinada petnosi bor. Mashinada. Endi hamma narsa o'zining narxi bilan. Buni 2 hafta bo'lib qoldi olganimiz uchun biz tez-tez aylantiramiz, payti keladi. Shu 3-chi haftaga o'tsa, biz shunda o'zining narxida sotib turib, boshqa mashina olishimiz kerak bo'ladi. 12200 ga bera olamiz. 12200. 2022 yil ishlab chiqarilgan, 47 ming yurgan, 4-chi pakalini gazi bor. Mashina ideal holatda. Nazbek, siz qaysini probegini ko'rsatib beringiz, o'shani ko'rsatib beraman video davomida. Xo'p, kengisi mukri bor. Amerikankasi bor. Optrasi bor. Xullas 130 ming yurgan. Bu 47 ming, bu 130 ming yurgan, kraskasi 100% toza. Bu ham uje 2-chi haftaga o'tyapti. Buni ham biz tez-tez aylantirishimiz uchun buni ham sizlarga 12200 qilib beraman. 19 yili avtomat. Avtomat-da bu. Ha. Tez-tez aylantiramiz. Bilishadi ko'pchilik bizga. Naqd pul bo'lmay qoldi. Boshiga 3-4 ming pulim bor desa, Cheriz bankga ham chiqaveradimi bu? Cheriz bankga bollar bor, aytamiz. Liboydan azo qilib berishadi. Biz bu yerdan olib ketaveramiz pulimizni, muammosi yo'q. 2019 lar ham chiqadi bemalol. Taxminan aniq kuni shuni nech pul hisoblashdi. Aniq kuni mamlaqa hisoblab berishdi. Ki 2800 mana chiqadi deyshtir shuni.
Şu bitti pasport evazı ki 2800 harajat kılışarken Yuşan bunu açıp geçişerken 2800 gibi kim yaradı maşını? Anı konu biz cahilim çıkıp gitti, avazım yakışı çıkmıyor kaptı videoda. Komentarlarını o zaman okudum, min bağlı uzar, şimdi nömerden aşıp geçit gereken. Lekin yaxshi fikrlar ko'p, 95% yaxshi fikr bildirishgan. Hammaligidan Alloh rozi bo'lsin, negativchilardan ham Alloh rozi bo'lsin. Men hech kim mana qilmayman. Xullas 2800 mana chiqib ketar ekan shu mashina. Kelishadi, biz o'zimiz bu yerdan naqd olib ketamiz. Obshiy xarajat bitta shu pasport evaziga shunaqa chiqib ketadi. Xo'p, keyingi mashinamizni bu yerdan olamiz. Bu yer tomon bo'ldi. Endi yo tomon oqlarim bor. O'rtiga qora taqliman. Bu yer tomonga mexanika boshqacha ranglar taqlaymiz. O'rtiga qora taqliman. Yo tomonga oqlarni taqlaymiz. Ey, har doimgidek aksiyamiz davom etyapti. Kim mendan mashina olsa, o'sha umraga, televizor, telefon, nima hadiyamiz bo'lsa, o'sha lavz-lavz inshaalloh savdo domlarini o'zlari bilan gaplashib turaman. Aka nima bo'yapti? Ha, yaxshi bo'yapti. Bir kelsangiz video olib internetga qo'yamiz. Bir ikkita videolar olganmiz. 9 minut, 10 minutlik videolar olganmiz. Savdo domlarini YouTube'larga kirsanglar, savdodagi halollik degan videolar olganmiz. Eshitasizlar, nima qanaqa oyatdan, hadisdan gapirilgan, haqiqatni gapirganmiz. Mashina olayotganda aldanib qolmanglar. Bozorda juda ko'p probegini etmasdan aylantirib bitta narsa bor ekanda, Nazbek qarang. Odamlar yangi mashina viloyatdan olar ekan, Azodoga olishar ekanda. 400-500 km yurib kelishadi. Evakuatorni olib kelsa 100 dollar xarajat. Shuni nimadir joyi bor ekan, uzib qo'ysa, probeg yozmas ekan. Kelar ekanda, yangi chiqqan deb sotishar ekan. To'g'ri kelmaydi-ku, maqsad. Buni aldi-da, oxiratda qiyin-ku. Xo'p, 2021-yilda ishlab chiqarilgan 22 kuzov ideal holatda mashinamiz. 2022 dedingizmi? 21 kuzov 22. Kuzov 22. Kuzov faqatdan bilsa bo'ladi deb savol bo'ladi. Orqasini ochsanglar, mashinada vilka bo'ladi. Mana vilkasida 22 yozib qo'yilgan. Xullas, hurmatli obunachilar, bilasizlar, egadan ham, sotuvchidan ham narx-navo ancha yumshoq bizda. Bemalol kelib bozor solishtirishadi. Mashina olsa, o'sha aksiyaga qo'shib qo'yaman. Nasib qilsa umraga borishadi, inshaalloh. Ikkita qo'yganmi, bu aksiya tugagandan keyin yangi aksiya qilamiz. Unda umraga ko'p qo'yaman. Xudo xolasi, inshaalloh. Ko'paytiramiz, ha? Ha. Xo'p, 1 2 3 3 tan 4 ta bo'ldi. 5-inchi mashina, o'sha gap. Bugun 10 ta Gentra qo'yamiz, 10 ta Cobra qo'yamiz. Endi yozgacha amallab o'yinda o'tkazib olamiz. Endi qarang, yozgacha o'tkazish niyat bor, lekin yaqinda uje haj mavsumi boshlanadi. Haj mavsumi boshlangandan keyin umra to'xtatiladi avtomatski. Shu umradan keyin yozda to'g'risi qiynalib qolishadi, yosh katta hojakalarimiz, hojonalarimiz qiynalib qolishadi. Kuzga plan qo'yamiz. Balkim tesis bo'lsa 111 masti 100 ta odamga sotib turib qo'yaramiz. Yo, cho'nchagimizga qaraymiz, byudjetimizga. Taxminan bir 10 ming dollar ajratganman bu anaqaga. 10 ming dollar kichkina summa emas, bitta osh qilamiz. O'sha chempion Baxtiyor akam bo'ldi. Katta-katta odamlarga damlaydigan odam bor. O'zi ko'pchilik taniydi O'zbekiston xalqi. O'sha akamizga iltimos qilamiz. Osh 20 kilomi, 30 kilomi, 40 kilomi osh damlatamiz. Chiroyli qilib bitta promo efir qilamiz. Har bir olgan odamni nomini, ismini, pasport seriyasini qog'ozga yozib, o'sha kuni kelgan odam qo'l qo'yishadi. Qo'l qo'yib, keyin bitta kamerani monitor qo'yib qo'yamiz. Xudo xolasa, endi o'zimiz ham bo'lamiz syomkada. Promo efir qilamiz, xudo xolasa, yaxshi bo'ladi inshaalloh. Innamal amali binniyat deganlar payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam. Niyatlar amalga bog'liq. Amal. Yaxshi niyat qilsak, inshaalloh niyatimizga yetamiz. Xo'p. 2022-yil ishlab chiqarilgan, 12 ming yurgan ideal holatda amerikankasi bor. 908 bulutlari bor. Salom. Aka, yaxshimisiz, tuzimisiz? Xullas, ideal holatda 16300 bo'lsa, bu yerda olamiz. Taqalgan narxini aytaman. Misol uchun 16,5 ming, 17 ming deb demayapman.
bilasizlar, dangalchi savdogarman. Dangalchi olib kelib keladigan odamda ham bor-da bizda. Hop, 2020-yil ishlab chiqarilgan. 83000, 82500 mi shunaqa qo'ydigan 4-inch pakalini gazi bor. Moshina 100% toza, pulutlari bor, chexollari bor. Hop, chexol poliklari ham yaxshisidan qo'yilgan. Ha, yaxshi qo'yilgan. Buni egasi began emas, yaqin bir kaxonni olganmiz. O'zi spasmen bola. Amazatlar qo'yib qo'ygan yaxshisidan, ideal holatda. Buni narxini 14300 qilib beraman. 4-inch pakalini gazi ham bor. Habagiri sidina qilib bor. Habagiri, habis, mamo oyni istadiganlarni mana mana shu yerda bilsangiz bo'ladi, xolosmi? Oyni istadiganlar. Ularni bor. Buni 14300 qilib beraman. Balonlari ham normalni lassi mana. Konsili bo'ladi. Balonlari ham yangi pashti. Xullas, kim mashina olsa aldanib qolishmasin. Yaxshilab tekshirib olsin, mendan olishadimi, boshqadan olishadimi, ustasiga olib olsin, qizg'anmasin, 400 000-500 000dan qochmasin. Ertaga olishadi, keyin sotadigan. O'zbekda mana qanaqasi bor-da, lazmi? Mashina olayotganda qimmat olaman deb, sotayotganda arzon sotaman deydi. Ko'p bo'ladi, o'zimizda ham bo'ladi. Ana dollar olaman desa, qimmat oladi deb, sotayotganda arzon sotadi. Shunaqa narsa-da. Hozircha tushib qo'yapti-da ko'pchilik shunda. O'shaning uchun yaxshilab tekshirib olinglar. Qizg'anmanglar o'sha 300 ming, 400 mingdan. Tekshirib olsanglar, ertaga sotayotganda ham o'zingizlik uverim bo'lib sotasizlar. Kelsanglar-da, ana nechta odam bo'ladi, boramiz, mashinam toza 100% deydi. Tekshirsa kras-kras chiqqan bo'ladi. Ha, aka, bor ekan u. Qani atlet qilaman dedingiz, 1000 dollar o'tib beraman dedingiz, o'tib berasizmi deymiz. Voy, men bilmayman, men unaqa bunaqa deb qolishadi. Gapingga javob berasanmi deymiz. Biz gapirgan gapimizga javob beramiz, xudo xolasa. Bo'lmasa hozir bittasini nimalarni tekshirib ko'rsatamiz. Mashinani tekshiramiz. Shuni oldidamiz, shuni oldidamiz. Kras-kras pravigini bitta tekshirib ko'rsatamiz. Xo'p, bismillah. Turkiyadan kuzatar ekansiz. Umumliği güzel olsun. Ama premium fil bu attı mı? 83750. Hop. Bunu Wi-Fi güleyimiz ha. Hop. Program ekranımız. Böyle işlese, bana kısmet yanadı o zaman. Ben ağzı güleyimiz. Ben işle attı. İşe düştü. 83750 probek o'ziniki. Hozir ulanmasin, sedatchiga kiramiz. Sekin mana ko'ryapsizmi? Siftola chiqishi boshlandi. Probek oxirda bo'ladi, ha? Eng tegida dvigatel degan joyida bo'ladi. 83690. 60. Mana esa qoyatdi. Endi o'sha bilasiz, balon hisobi. Bu katta razıysa mas, boya yengi maşlarını tekşirip verdi bir takiki. 68 ekan. Ha, aldığın videomuzda kobalt tekşirdik ki. Oşanda başta bir xil çıktı. Onu çünkü kobalt da balonu çıkın köpçeli almıştırmaydı da. Özü de yürü uğradı. Şuna kadar. Şimdi jentradan özünü kiçkine çıkardım. Oşanda katta koyardık ki. Oşanda bu sekerdi. Hop. Oşanda 10 ton da dedi. 10 ton da maşlarımız. Maşlarımız kop. Xolasiyli mana 15'lerimiz var. 2015 yılı işler çıkartılıyor. İdeal holatda. Bu avtomat lukli. Ha, 3. paysamız. Bunu 4. pakalini gazı hem var. Gazlar hem var. Bunun narxini 11 bin kibir alıyoruz. 11 bin. Bunu sal kıymetli olganımızı, lekin maşını yakışı maşını. O şey için, onu Rossiyalarda, joylarda, mana Toshkent viloyatlaridan chiqishadi. Aka, 10 ming pulim bor, nima mashina berasiz deyshadi. O'shunaqa olganmiz, kelasiz, mana mana shu 11 ming davomiz. Sunnatiga ozgina o'tib beramiz, lekin etilgan narx. Ana 500 ming sindan o'ta olmaymiz biz. Kodingiz-ku? 50 dollarga keyin oxiri tushib yerdi, 15 mingda da sal kech keldingiz, ko'rganingizda obunachilar ham ko'rishgan bo'lishardi. Keyingisi ham 2015 yevro bu. Probek yaxshi bo'ldi. 127 ming yurgan. Xudo xolasa, ha. Kraskasi toza mana. Kraskasi toza. Bizda bu ham Bizlook avtomat ekan. Avtomat.
Buni ham narxini 11 ming qilib beraman. 11 ming ya? 10900 qilib beramiz. Bu ham avtomat degani? Ha, avtomat bu ham. Mashina zo'r, toza. Endi 10 bazda. 10 bar. Agar o'sha 1200 so'm, 1300 so'm qo'ysa 19 qilib beraman. 4 yillik mashina desak, ko'rasiz. Shunaqa. Xo'p. Bu yoq tomonga. Endi samgramni yuragi toza bo'lsa, aka bilishga. Bu asosan oq taxtimiz. Bu yoqqa qora taxtimiz. Bu yoqqa o'sha mexanikalarimizni rangi dark mo'n shunaqa taxtimiz. Mokri o'sha. Ha, odam. Anaqa bo'lib ketmasin o'sha. Razo. Ke, assalomu alaykum. Bu akamiz shutga qaraylar, zo'r odam. Muomala anaqalarga zo'r. YouTube'ga video olamiz. Şey, sizi yani reklamı çürür ki tamamız. Doğa koyasın, yakışı o adam. Ben Muhammed Begzat mı ki? İsmim var, Muhammed de genciyi var ki. Ben tanıştım. Ne, Mehmet Ekeller satarlar? Ne, Mehmet Ekeller satarlar? Mehmet, insaf biyasın, hemen insaf biyasın. Haqiqat gapirasiz, menga o'xshagan odamsiz. Menga o'xshagan dangalni gapiradilar. Xullas, keyingisiga o'tamiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan, bunga hozir 3-ta 4-ta odam kelishmoqchi edi. 20 ming, 30 ming yurgan mashina qanaqa yuradi? Shunaqa yuradi xullas. Hazillashadi, hazilkash odamlar. Polni shunga bo'lingan. Chotki 150 ming yurgan. Prebegi e'tibor bermaysiz, lekin 20 ming 30 ming yurgan. O'shani anaqasini beradi. Ancha dalj buferigacha bo'lgan ekan, bu qimmat. Qimmat anaqa qilingan. Agar ko'ramsiz, uni ham ko'rasiz. Xo'p. Bu 20 118 ming yurgan. 118 ming yurgan. Ben polni shunki. Bemalol qilsangiz bo'ladi. To'g'ri, mana tushib qolmasin. Lash qopdi. Yaxshi, ha, bo'ldi, endi gapiraveramiz. 118 ming yurgan. Bu ham idealning holati, kraska toza. Kraskasiga, probegiga, motor xadoyiga garantiya beramiz. Agar undan muammo bo'ladigan bo'lsa, motor xadoy bir oy ichida muammo bo'lsa, biz yonimizdan qildirib beramiz. Bir oy ichida bo'lsa. Qancha xarajat ketsa, qilib beramiz. Bir xilla ani 1-2 oydan keyin xadoy to'kib tashi deganlar bor, ana qiladiganlar bor. Unaqalarga biz endi garantiya bera olmaymiz, bir oy ichida bo'lsa. Chunki bizda yaxshi chiqib ketadi. O'shaning uchun. Xo'p, keyingisi. Buni sotdik. Bu esat baraka bo'lgan mana shu, ha? 14950 ga 22 ni sotdik. Bu xullas 10 ta bo'ldi. Kobaltga o'tamiz. Kobaltdan chiqaramiz, ha. Hozir ko'payib ketsa ham anaqa bo'lmasin. Siz ha YouTube'ingizga qo'yishingizga ham vaqt ketadi, u bo'ladi, bu bo'ladi. Zerikarli bo'lmasin. Xo'p, narxnomalarni aytib o'tamiz. Ko'chada bitta 2020 oldim. 13 mingga beraman. 80 ming yurgan. Amerikanka optrasi bor, tonirovkasi bor, baloni bor, i puliti bor, oq, toza. Hozir panelovka qildirishga berganmiz, tayyor. Endi biz tayyorlab sotamiz-da, olgan odam mazam haydasin-da. Shunaqa. Ha, uni olib kelib, u qilib, bu qilib, hech narsa xarajat qilmasin deymiz. 13700 ga sizlar obunachilarga beramiz, bozorda xudo xolisa 14 ming sotishni yaqtiramiz. 5 qilar ekan, bormi sizda 5 qilar? 5 qilabek, hozir kunda 17200 bor, qaraqa. Bor, yo'q emas, bor 17200. Oqlar 17000 bo'libdi. 16900, 17000 bo'libdi. Bir xillarni egalari chiqib qoladi, u payt chiqarib ketadi. 16700, 16800 ga oqlar chiqib qoladi, ketadi. Xullas, qarang, bir chekkada aytaman. 2015 avtomatlar 10 ming atrof bo'libdi. 10 ming atrof bo'libdi. 2016'lı 10,5 mingdan 11 minggacha. U yoq sekin ko'tarib ketaveradi. Narxnomani aytib ketaman. 4-fevral hisobiga qarab narxnomani ketaman. Endi hozir mana jentramiz ham 20 ming bo'libdi-da. Bo'lmasa Cobalt'ni adimliq chiqarib yuboramiz, nima deysiz? Nima desanglar shu. Chunki misol uchun 40 minut, 50 minut bo'lsa, bir xil vaqti bo'lmay qoladi-da, buncha oxirgacha bor. Yo'q, bitta xil video olinglar-da, qarang.
teyiga yozib qo'yasiz. 20 minutdan keyin kobalt, 20 minutgacha gentle qilingda. İkide video sketch at qilib o'tirishmasin. Ular ham bitta video sketch at qilib qo'yasiz. 20 minutdan keyin kobaltda davom etamiz. 19 avtomatlar 12000, 13000, 2020 avtomat gentlelar 13000dan 14000gacha, 21lar 14000dan 15000gacha, 22lar 15000dan 16000gacha sotiladi. Yengili 17200, 17000, 17500gacha sotiladi. 17300 ga ham sotishdi. Xo'p. Eblagan 17500 ga sotiladi. Bozor bu. Bozor. Narx-navoni biz chiqazmaymiz, klientlar chiqarish. Mana shuni 15500 sotaman. Masalan, yili pastroq bo'lsa ham 10 ming atrofiga mashina kerak desa ham unaqa variantlar ham bor. Menda bitta mashina bor. Kim hozir ulgursa olib qolinglar. 9500 ming qilib beraman. Mokri, hech qanaqa ishi yo'q, polni shumka. 4-inch pakalini gaz bor 2015. 9500 ming bo'lishi. O'zim qimmatga olganman, ancha bo'ldi olganimga. O'zimizdan nomimizda dokumentda muammosi yo'q. Gen desa gen qilib beramiz. Sotish huquq qilib xullas 9500 mingga bera olaman mokrini. Mokriga 88li 878 1111 og'aynimning nomeri, sherigimning nomeri. O'shanga telefon qilishadi. Mashina o'shanda haydab yuribdi. Uyga olingan, hozir o'shani sotamiz davomimizda. 9500 ming bo'lishi, lekin o'tolmaymiz. Telefon qilib 9000 ga berasizmi, 9200 ga berasizmi deb iltimos. Dangal bo'ladi gapni. Noto'g'ri tushunmanglar, iltimos qilamiz. Ko'pchilik qiladi-da, kechasi 12 bazda ham telefon qilishadi. Hammaga qo'ldan kelgancha shirin muomala qilaman men. Ko'pchilik biladi meni. 9500 ming bo'lishi, agar kerak desa telefon qilinglar, kelinglar mashina tepasida gaplashamiz. Do'stlar, telefon nomerini videoni boshidan oxirigacha pastga yozib qoldiramiz, ekran pastiga chiqib turadi. Bemalol aloqa qilib ko'rasizlar. Xuddi shunaqa, rahmat sizga, Lazbek. Kobaltga ketdik. Kobaltga ketamiz.